Assalomu alaykum, kuningiz xayrli, barakotli bo'lsin. Ot sotiladi. Bo'yi 1.55, yoshi 4 da, rangi qora qashqa. Peshanasida qashqasi bor, orqa oyog'ida bir oyog'ida qashqasi bor. Zoti qorabayir. Narxi 24 million, kami 23 million. Manzil Toshkent tumani, Fozilov Bobur akani otlari. Pastda raqam qoldirdik, bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Bismillahirrohmanirrohim. Endi bu otni обзор ini qilamiz. Hozir otni yechib, eson-omon hozir ko'chaga olib chiqsinlar. Ko'chaga olib chiqib, ko'chaga olib chiqamiz deb chiroyli qilib otlarni обзор ini qilib beramiz. Bizani oxirigacha kuzating. Komment, izoh qoldiring, xabarlashamiz. Bizani kuzatishda davom eting. Hozir ko'chaga olib chiqib, yana bitta обзор qilamiz tuyoqlarini, yurish turishlarini. Nasıl bilan ekan? Bismillahirrohmanirrohim. Cho'cha yuvoshmi bu? Vashi yavaş bu, juda yavaş. Qani orqalaridan yurishlarini ham bir olaylikchi. Assalomu alaykum. Otni ko'chaga olib chiqyapmiz. Hurmatli kuzatuvchilar, mana chopadigan otga o'xshaydi. Qora ot. Ja tikka emas, ja yotolmagan emas, o'rta bo'yinlari, oyoqlari, tuyoqlari lekin ingichka. Stakan tuyoqdirmidi? Tuyoqlari chiroyli ekan, yurishlari yaxshi. Qo'shningiz Xudo xohlasa hozir chiroyli qilib qo'ydim. Tayyor. yorug'roqqa olib chiqaylik O'sha ko'chaga. mashinani oldi tinig'ay. Mana ko'chaga ham chiqib oldik. Xudo xohlasa, haqiqatda bo'yinlari yuguradigan, chopadigan otga o'xshaydi. Alloh a'lam. Yana chavandoz polvonlar o'zligisi bilishadi. Agar choptirib ko'rishsa, yugurtirib ko'rishsa bemalol. Mana otni обзор ini hozir qilamiz inshaalloh. Kuzatishda davom eting. Bismillah. Assalomu alaykum hurmatli kuzatuvchilar. Mana hozir Boburjon akamni yana bitta otlari sotuvga chiqdi. Xudo xohlasa, mana. Oldida qashqasi bor, orqa oyog'ida qashqasi bor. Xo'p, Boburjon aka. Qo'llarini qarang, buni butunligini. Qora tuyoq. Mashalloh. Mashalloh. Qanaqa endi bu? Yuvoshligi qanaqa? Juda yavaş. Qayerdan kelgan? Qozog'istondan kelgan, aka. Qozog'istondan kelgan. Bo'yi nechi? 1.55 chiqar. 1.55. Nari berisi. Nari berisi. Ha. 1.55 nari berisi. Yurganga ozgina ishlar yurishib qoldi. Ha. 1.55 nari berisi. Ay, Dur, dur, mashalloh. dur, dur. Bu kecha kelgan. Kecha kelgan. Shunaqa. Boquvni boshladingiz. Bugun kechki kun Xudo xudo xolasa. Xudo xohlasa, ha, yeb ichish yaxshi. Zoti Zoti shu qorabayir bo'lsa kerak. qorabayir. Yoshi 4 dan 5 ga o'tyapti. Yoshi 4 dan 5 ga. Tishlarni bitta nomiga ko'rsatib yubormaysizmi? Mana, mana. Kel. Uzoq yo'ldan keladigan-ku sizni mijozlaringiz bilasiz-ku. Mana tepasini endi yorganman. Endi yorganmi? Ha. Bo'ldi. Bo'ldi, baraka toping. Mana yeb ichdisi. Minib ko'rmadingizmi hali? Meni ko'rdi, yaxshi. Yaxshimi? Mana buni qarang, ovqat hali ham Ishtahasi ham yaxshi ekan. Ishtahasi zo'r, ha. Ha, ishtahasi zo'r ekan. Ishtahasi zo'r. Ay, mashalloh. Buni puli ham zo'r. Puli ham zo'r. Puli ham zo'r. Zoti ma'lum. Rangi qora, qashqa. Xo'p, Mana stoykalar. qayerdan kelgani ma'lum, tishi ma'lum. Xo'p. Endi qiziq joyi. Oyoqlarini bir 4 minutda oshib ketibdi. Bersa oyoqlarini ko'rsatay buni. Voy, oyoqlari stakan oyoq ekan, mashalloh. Endi otni maqtash qanchalik to'g'ri, noto'g'ri, lekin yaxshi narsani yaxshi deyish kerak-da. Oyog'i ingichka, shunda yuguradigan otda taxminan. Shunaqa, shunaqa. Chopqir bo'ladi. Bo'yinlari ham o'zi chopqirga o'xshaydi. Xo'p. Narxiga keling endi. Narxini 25 million so'raymiz. 25. 25 million so'raymiz, kami bor. Men ham endi siz taraf bo'lib ketsam bo'lmaydi, bilasiz-ku. Shunaqa, ha. Shuni 25 emas. Kelishtiring, kelishtiring. Taqalganiga yeting, taqalgani. Tepasi ko'rishsin, kelishtirib Taqalgan. beramiz. Taqalgan. Kelishtirib Yo, beramiz. mana bunaqa qilaylik. Boburjon aka, ot boqish ham qimmat, hozir bilamiz. Yuk ortish, shopir ortish, tushirish. 24 dan nima deysiz? 23 degani uyaldim. 24 dan Sizni kanalingizdan kelishsa, sizni kanalingizdan kelishsa, 24 ham emas. Mana. Nechi pul? Nechi pul? Bonus qilib beraymi? Ha. Maza qilishsin. 23 million berib olib ketaversin. Mashalloh, Mana, 23 million 23 berib olib million. ketaversin. 23 Mana. million uyaldim 23 million so'ragani. 23 million mana, birodarlar. O'sha ot qilaman, minib yuraman, maza qilaman degan odamlarga mana 23 million. 23 million, lekin taqalgani Taqalgani. shunaqa, ha. Taqalgani. Shunaqa. Telefon nomer 93lik 503 51 00. 503 51 00, ikkinchisi 97lik 711 43 43. Ko'rishsin. Mashalloh, barakalloh. Bitta aylantiring buni joyida. Mana. Tugatamiz, 6 minutdan ham oshib ketdi. Hurmatli kuzatuvchilar, bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Qo'ng'iroq raqami описание da ham yozib qo'yamiz. Baraka topinglar, rahmat.